Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan o'yin haqida gaplashamiz. Ya'ni o'yin o'ynab internetda pul ishlash mumkin bo'lgan. Xo'p, buning uchun bizga Play Market dasturi kerak bo'ladi. Play Marketdan tortib olamiz. Sizlarga osonroq bo'lish uchun o'yinni silkasini opisaniyada qoldirib ketaman. Xo'p, bu o'yin asosan xo'p, boshqalar ham o'yin o'ynab bemalol bundan pul yechishi mumkin, lekin bu o'yin ko'proq menimcha PUBG'chi yoki Free Fire'chilarga qiziqroq bo'ladi degan umiddaman, chunki Royal Pass olish imkoniyati yana ham osonlashadi. Xo'p, endi biz o'yinga kiramiz. Ya'ni o'yinni nomi Play B, ko'ryapsizlar-a? Play B ga kirsak, xo'p, mana shu tariqa ochildi. Sizlar endi birinchi kirganingizda quyidagicha ochiladi mana. Xuddi shunaqa tarzda ochiladi. Mana username degan joyga ism, full name degan joyga familiya ism, password degan joyga parol. Ya'ni emailga Google accountingizni yozasizlar va shu parolni kirgizasizlar. Keyin sign up degan joyini bosasizlar mana. Shu tariqa bosganingizdan keyin o'yin ochiladi sizlarda. Xo'p. Mana ko'ryapsizlar, menda 32 points bor. Sizlarda 0 bo'lib turadi. Sizlar birinchi bo'lib kirganingizda mana bu joyni bosasizlar yana. Birinchida turganini bosasizlar. Shunda bossanglar sizlarda xo'p, birinchi kuni kirganingizda, birinchi kuni emas, umuman olganda har kuni kirsanglar xo'p, kirganingizda bir kunda bir marta mana 25 ta pointni shunchaki beradi. Bir kunda bir marta faqat. Shu tariqa beradi. Men oldim uni. Xo'p. Buni olganingizdan keyin bu yerda shartlari bor endi. O'yinni qanaqa shartlari bor? Mana bu ikkinchisida video first degan joyida mana kirsanglar bitta videoga faqat bitta dona points beradi. Bitta video ko'rasizlar, bitta points beradi. Bundan tashqari, xo'p, mana make task snow degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerda zadaniyalari bor. Bu o'yinda xo'p, qanaqa zadaniya? Masalan, mana birinchisiga kiradigan bo'lsak, quyidagicha zadaniyalari bor mana. Xo'p, Lords Mobile'ni ustanovka qilish kerak va 30 sekund kutsanglar, mana 20 ta points beradi. Bundan tashqari mana yana boshqa zadaniyalari ham bor. Bu juda ham ko'p bunaqa zadaniyalar. Mana ikkinchisiga kiradigan bo'lsam, hozir mana ikkinchisiga kirsam, mana 12 points yoki 800 ta points beradi. 800 ta points olish jamunchalik oson emas, chunki bu yerda o'zining sharti bor. Ustanovka qilasizlar, ochish kerak o'yinni va 22-chi levelgacha o'ynash kerak bu narsa. Bu o'yin tushunarli. 22-chi levelga borganingizda sizlarga avtomatik 800 poin beriladi. Bundan tashqari mana juda ham ko'p zadaniyalar, masalan, bunisiga kiradigan bo'lsak. Hop, ochsin endi buni. Xo'sh, mana 5700, 3800, 513, 494 points olishingiz mumkin. Faqat buni o'zini zadaniyalari bor. Masalan, mana 494 pointsni olish uchun sizlar kamida 14 kun o'ynaysizlar. Mana yozib qo'ygan 14 days deb. Tushunarli. Buning uchun ozgina ingliz tilini ham bilishingiz kerak bo'ladi. Shunaqa zadaniyalari bor. Bu zadaniyani endi qanday pulga almashtiramiz degan narsa savol tug'iladi. Xo'p, endi shu PUBG'chilarimiz yoki Free Fire'chilarimiz bo'lsa, yaxshilab o'rnashib olinglar. Ular uchun juda ham foydali ma'lumot bo'ladi. Mana xo'p, pulni yechish joyiga kiradigan bo'lsak, ya'ni withdrawga kirganimizda mana birinchida PUBG Mobile UC deyapti. Ya'ni bu yerdagi pointsni sizlar PUBG ga UC ga o'tkazishingiz mumkin yoki mana Free Fire'chilar almas qilib o'tkazish mumkin. Yoki agar o'zingizlar uchun yechib olmoqchi bo'lsangizlar, mana Payer ham bor. Payer ga kiradigan bo'lsak, mana qaranglar, summasini qanchaga tengligini ham ko'rsatib qo'ygan. 2.5 ming points 1 dollarga teng. 2.5 ming points yoki 8.5 ming points 5 dollarga teng. Shu tariqa yechishingiz mumkin. Xo'p, endi PUBG chi yoki Free Fire'chi do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana pul yechish joyiga kiradigan bo'lsak, PUBG'chilar uchun ham shuni ko'rsatib o'taman. Qaranglar, PUBG ga UC ga almashtirish uchun mana 2.5 ming pointsni 60 UC ga almashtirsanglar bo'ladi. Yoki bo'lmasam 8.5 ming pointsni 325 UC ga almashtiringlarda va Royal Pass sotib olishingiz mumkin. Endi Free Fire'chilarga o'tamiz. O Free Fire'chilar uchun mana ko'rsatib o'taman. Free Fire'chilar mana 8.5 ming pointsda 583 ta almazga yoki 2.5 ming pointsda sizlar 110 ta almazga almashtirib olishingiz mumkin. Xo'p, Payerni ko'rsatdik. PUBG'chilar, Free Fire'chilar bo'lsalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kirib foydalanib, pointsni yig'ib, bemalol UC yoki almaz ko'rinishida o'yinga tashlab olishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam,
o'yinga tashlash niyatingiz bo'lmasa, bemalol Payer orqali Payer kashaligiga yechib olishingiz ham mumkin. Ko'rdik u joyini, chunki mana pul yechadigan joyga kiradigan bo'lsak, mana Payer orqali ham pul yechib olishingiz mumkin. Tushunarli? Payerga kiradigan bo'lsak, mana 2,5 ming points, 1 dollarga teng, ya'ni 8,5 ming points esa 5 dollarga. Hop, umuman olganda bu yerda men sizlarga mana ikkinchisidagi video ko'rib bitta point ishlashni maslahat bermayman. Chunki birinchidan ko'p vaqtingiz ketadi, ikkinchidan bittagina coins beradi. Undan ko'ra mana joyiga kirib, zadaniya bajarsangiz bo'ladi. Vaqtingiz ketganiga yarasha beradi. Mana 800 coins yoki 400 coins yoki 120 coins shunaqalarni yig'sangiz bo'ladi mana. 150, mana 50, 800 coins. Ozgina emas, yaxshigina vaqtingiz ketadi, lekin 800 coins beradi. 800 coinsni olish uchun sizlar 800 marta reklama ko'rishingiz kerakda, masalan, mana bu joyda qaranglar. Mana ikkinchisiga kiradigan bo'lsangiz, bu yerda 800 ta reklama ko'rib, 800 coins ishlaysizlar. Ha, bu yerda ham o'yin o'ynaysizlar, ham coin olasizlar. Menimcha shuni suqlay deb o'ylayman. Shu tariqa pul ishlasangiz bo'ladi. Mana Payerga ham yetsangiz bo'ladi. Agar PUBG, Free Fire do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda yangilar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Obunachilaringizga esa kattakon rahmat.